Ha, yetib keldik mana. Sherzod kelyaptimikan? Telefon qilmadi. Yo'q, keladi u. Desa kerak. Nima deb saqlanib qilgan, men bilmayman nomerini. Alo. Alaykum assalom. Manda aka, nima qilsizlar? Aka, charchamayapsiz aka. Rahmat. Aka, masjidda bizni qurilishlari bo'lyapti, mana shu yerga hasharga bo'lsa telefon qilyapti. Bo'ldi aka, hasharga chaqiramiz. Bo'ldi, bugun erta xudo xohlasa bir vaziyatni bilib chaqiramiz aka, hasharga kelasizmi? Kecha inshaalloh prямойga qo'shilgan bo'lgan edik aka, biz tegunlik. Bo'ldi. Ommaviy bitta hashar qilib yuboraylikmi aka? Nima deysiz? Ha, shunga bir hashar qilib, mana shu haligi Va ishlarini bitta bilib, bo'lmasam qaysi ishlar qolgan, nima, qayerda, nima anaqalar olib kelib, bizga manaqa ustalar kerak. Manaqa aka O'kfoda. Bitta oshxona mana inshaalloh. Bitta to'palang qilib sразу bitirib yuboramiz, xolos. Yaxshi aytdingiz. Bo'ldi aka, bo'lmasam. Hasharni ham bir aytib o'tib keting so'rada avziga. Yo'q, men uni alohida video qilaman aka. Sog' bo'ling aka, rahmat. Mana Piontek Kiyonchasuga kelinglar. Mana keldik biz o'sha Piontek kelib, mashhur Piontek Kiyonchasuga keldik. Voy dod, yetib boraman, yorib boraman deganlar hammalaring taklif qilamiz. Lutfan o'zim taklif qilaman. Kechga. To'g'rimi Farida opa? Piontek prямойda o'chirmasdan kiring deyapsizlar-ku. Katta xolalaringni uyi emas bu yer. Ano Ko'chalgandim. 사장님, 차가 나올 것 같은데. 제가 좀 열려주시면 이제 앞으로 쭉 들어갈게요. Sizlar katta xolalar bachka ruxsat bersa, so'raladi oldin. Ruxsat bersa, keyin prямой efir bo'ladi. Sizlar o'ylamanglar, bu yerda katta xolalarning uyi emas. Ko'rib turibsizlar sharoitni. Bilmadim. Siz katta xola-ku deyishadi. Katta xola-ku, siz katta xola-ku deyishadi. Bu chari bu. De chariya bu. Katta xola uyimi bu sizlar o'zi prямой efir qilib, babatda o'tirib, nima sizlarga bu ana studiyami bu? O'zimizni ham olib kirib qo'ymasin yana. Katta xolamiz siz-ku deyishyapti. Tavba qildim. Anu kepka chiqib olib, bir narsalar deydi. O kepka hech narsani bilmasang, har narsani g'iybatga aralashtirib qo'yma u nimani. Chiqib olib o'zicha g'iybat qilyapti. Yana g'iybat qilmayapman deydi. Ko'tingni qisib o'tirarsan, ortiqcha gapirma, asabimga tegding. Sen bag'dagilarniki g'iybat qilib qo'yapsan. Shu narsani bilmasang chiqib olib, men yerda g'iybat qilmadim deysan, g'iybat qilib qo'yib bilan. Urushmanglar, ey. Yana biz ikkinchi frontni ochib bermanglar. 발 여기 놓으면 안 되나? 전기차. 잠깐. Ba'da Eron bilan Isroil Amerika urushyapti, ba'da o'zbeklar Instagramda front ochib olganmiz. 넌 장애인인가? 나도 장애인이잖아. Mana nogironman, mana shu yerga qo'yib qo'yaman. Ha, desa nogironman man deyman. Qo'limni ko'rsataman-da, uzilib ketgan qo'lim. Joyi yo'q. Qoch! Men nogironman, birinchi qo'yib olay. Joyi yo'q, nima ochyapsan deb eshikni. 하나 지킵시다, 모르겠네. Ancha o'g'ri turg'aka, bro. Joyi yo'q, aytib qo'y. Bir chekkaga qo'yib kelavering, Avazbek. Yo'q, a? Ha, вообще joyi yo'q. 대버려, 그냥. Tebro. 이거 대버려. Tebro? Mars. Tebro. Erkak sifat ayol ekanda deyishyapti, ha? 100 ta hali kommentariyadagi lakillayotgan erkakdan bitta shu ayol yaxshida. 100 ta kommentariyada lakillayotgan erkakdan mana shu bitta ayol hozir nimadir qilyapti. 나 왜 오라는 거야? Chagi, to'p Ortiqcha gaplar bo'lmasin. Bitta hammani maqsadi o'sha qotilni topish, adolat xullas, короче. Bizni maqsadimiz ham. Biz o'ynab yurganimiz yo'q, biz internetda karillayotganimiz ham yo'q. Biz ushlayapmiz o'sha narsani. Hech kim yugurmasa ham, Erim ham Berisa ham- заебал bo'ldi. Erim ham заебал bo'ldi mandan o'zi. Eringizni ham olib kelsin hozir. Olib keldim. Oxiri keyin mana shu yerda, mana shu mehmonxona oldiga ko'rpa to'shak qilib beraman, yashur deydi. Mana bu nima joy ekan, buni olib tashlasa bo'lmaymi? 안 된다고 이거. Mard ayol ekan deyapti mana odamlar. Erkak ayol ekan. A sen nimada o'tirishib olib, Koreyadaman deyishadi yana. A Koreyada bo'lsang, Koreyada bo'lsang kelish, ke Koreyada bo'lsang, hali o'tirishib olib, momna qo'ydi, momna qo'ydi, polchiral, ke etga ke, men ham bilmayman, kamerani ko'rsatmagan bo'lsa. 다 같이 가야 돼? 아유, 지금 오라고 했는데, 나는 먼저 오라고 했어. 근데, 아, 늦었어. 찾기 없어. 누가 나가는데? 내가 다시 하면 되지. Mana joy topdim man o'zimga. Sherzodga telefon qilyapman. Ana joy bo'shayapti. Koreyada joy muammo. Qattasiz? Assalomu alaykum. Yetib keldim aka. Qanchada kelasiz? Yetib keldim. O'sha yerdamisiz? Ani bolachi? Bola ham keldi. Yana bitta Oh. qo'shimcha bitta bola olib keldingizmi yana? Uchinchi odam? Yo'q. Erim bor-u, nima? Bormi yana? Necha kishisizlar? Bo'ldi. Kishim, ha, bu. Video kamera. Oldingizmi? Kelib qoldi, ha. Menga omma 10 minut bor. Farida opa keldi omma. Shu turibdi, sizlar oldilaringda turibdi. Bir-birlaringni ko'rmayapsiz. Stoyankada joy bormi? Asha yerga turib turaymi? Birorta karis qo'yib qo'ymasdan. Qo'yaman. Ha? Ya просто Men turib turaman, uni do'qi yetmaydi turishga. Men turib turaman. Ana turibdi. Qo'rqib ekanlar. O, mashina kelyapti. Ashib qo'ydirmay turing, ashib. Mana. Qo'yyapti-ku buni, qo'yyapti-ku. San do'qi yetmaydi, nima shu? Mana bu yerda kelavering, men joy oshab qo'ydim, mana. Mana shu yotib olaman, mana shu yotib olaman. Mana shu ko'rpa to'shak nima qilib turing, solib joy solib turing opa. O'tirib oldim. Astag'firullah. Asad band qilib turing opa. Opa malades ekan omma deyishyapti. Ha, men o'tirib oldim. Kelin mana shu joyga hech kim qo'ymaydi. Davay, davay. Ona ikkitasi, ona. Olib borib bularni ashga tashlab ketaman men. Olish olib qol deyman. Bularni qamab qo'y deb aytaman hozir, nagil aytaman. Ya qamab yuborsin agar Sherzod asabga tegmang. Agar hozir agar nimadir deydigan bo'lsa, asha yerda sizni ikkita qo'lingizni shunday topshiramiz Melisaga. Menga gap so'z yo'q, agar qanaqadir qo'lim qanaqa bo'lsa, shu narsaga Ana o'rtog'ingizga qo'shib. Nima edi ota, Sirojiddinmidi? Sirojiddinga ham aytib qo'ying. Ana shu yerda o'zida hozir bitta ortiqcha bo'lsa, shunday prямой efir qilib mana topdik deb turib shunday tashlab ketamiz o'sha yerga. O'zlari keyin nima qilsa qilishaversin, necha yil beradimi? Asr beradimi? Hozir menga telefon kelyapti elchixonadan. Qancha qoldi? 8 minut opa. Taksi kelyapti. Nima qilayman uni taksida? Qochaymi, qochmaymi? Ya qochmay opa. Kelaverasiz. 4 mingtadan oshiq odam turibdi hozir opa. Bu ataylab kelyapti, qochib kelyapti, qarang. Bezdek bo'lib kelyapti bu ham. Mana. What? I'm car. I'm your car. I'm car. 써야 된다고 저 문에서. What? 잠깐 나와봐. 여기 들어가고. 왜? 예, 이거 들어가야 돼. I'm car. 안 된다고. 이거 들어가게. I'm sorry. You call, call. 지금 이거 들어가야 된다고요. 지금 차 여기서 못 들어와. 지금 막어. 잠깐 나오라고요. Qochaymi? Jinnimga qilishmas hozir boshqa joyda olaman. Elsaxonada turibsiz, doma, как раз. Urush qilaymi? Telefon qilish ham shart emas, doma. Boshqa joy yo'qmi? Alaykum assalom. O topaman hozir, to'xtab turing boshqa joyda. Boshqa joyga o'tiraman hozir. Joy bo'shasin. Mana bo'shayapti. Kirgizib yuboryapti-da, uni oldida shuncha mashina turibdi-da, Avazbek. Men o'tirib olganimdan baribir kirgizadida. O'shancha vaqtda kelish kerak edi. Ya bitta joy yo'qmi umuman, opa? Yo'q, umuman. Yo'q, umuman. Endi siz ana o'choqqa qo'ying. Mana shu yonida o'choq turibdi-ku, qarang. Ha. Ha? Ana shu o'choqqa kiring. Ana shu o'choqda bo'ladi. Shunday kirib nagili qo'yib indamay chiqavering. Siz nima deydi o'choqqa kelibdi deb qo'yadida. Mana buni ham chiqyapti mana. Ko'rdingizmi? Baribir boshqa mashina qo'yadi. Chiqib bitta chiqsa bitta kirgizyapti-da. Bitta chiqsa bitta kirgizyapti. Ha, o'shaning uchun joyi yo'q. Mana. Ko'ring, shuncha odam kutib o'tiribdi. Siz hozir qayerdasiz? Ammo sekin ketyapman. 7 minut borda. O'shada 7 minutgacha 80 ta mashina kirib chiqadi. O'shancha siz kelganingizgacha ham joy bo'shab qoladi. Bo'shasa bo'ladi. Anu taksida birpas ezishim kerak edi inglizchalar. Tushunib turibman gapiga. Chet ellik deb o'yladi, siz. Yo'q, o'zi inglizchani bilmayman. Inglizchani inglizchani ham bilmayman. Inqillatib qo'ydim o'zi inglizchani. Ah. Ay, sorry. Albe, sorry. O'zi karichadan boshqa narsani bilmayman men. Qilay, yerim asab buzilyapti uni. Opa, mayda duxing yetmaydi deb opani Manda dux nima qilsam o'zi bilib, bitta chichqoq bo'lsam, chichib yurgan bo'lsam Koreyada. Astag'firullah. U Sherzodni duxi yetmadi, opasini ham duxi yetmadi deyishyapti. Man Sherzod mani ukammidi? Man enam emasmidi, bolasimidi? Bu bilan nima ishim bor mani? Sato Ana chiqib ketgan. Zato kelyapti, o'sha qizni orqasidan kelyapti mana. Men Nozida orqasidan chiqqanmanmi, Nozida orqasidan tugataman. Aytaman, u chiqib o'zlaringni o'zing har baloda gapiravermanglar. Kelinglar. Kelib mana shu yerda mana shunaqa, mana shunaqalar deb aytib ko'ringlar. Mana shunaqa, yomon qiz edi, yaxshi qiz edi deb gapiringlar, sizlar milisa gaplaringni olamikin. Hozir bittachi yomon qizligi, yaxshiligi, qizligi gap ketmayapti bu yerda. Bu yerda jinoyatni ochish gap ketyapti. Sizlarga kelib turib bu nimada jalablik qilardi, yo bo'lmasa bunaqa edi deb uchilaringdan to'qib gapirsalaring hamchi milisaga baribir. Sizlarda u nima ish qilgani qiziq emas, kim o'ldirgani qiziq milisaga. Kim o'ldirgani, o'zini osganmi, nimasi, bularda u dokazati qiziq. Kelib hatto Sherzodni hozir tergov qiladi. Ana deydi, ana ovozingni oxirgisiga javob ber naqbi deydi hozir. Nimaga uni degan savol beradi hozir. Daftarga deydi, nima uni deb yozgan deydi, o savol beradi unga ham. Javob beradi, o'tirib olib. To'g'ri. Bitta ekspertiza qo'l izlari, uni badaniga qo'li tushganmi, ana turbaga qo'li tushganmi, ro'molga qo'li tushganmi, nimaga Hozir 1 minut opa. 1 minut. O aka. Hamma har xil gap gapiryapti. U sanlarga Allo. nima qilsa bor hozir, uni nima ish qilgani, Voy nima aka. qilgani. Ya rul dedimda hozir qaytarmoqchi edim. Hop, kelyapsizmi? Bir yarimmi yo ikkimi? Bir yarimmi? Kurdingizmi o'sha anaqani? Kimlar bilan? Siz ana shu uchugukka kirib qo'ying. Baqa kirib boshingizni ortmasdan joy bor. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p aka. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Xo'p, xo'p. Ha, akam kelyapti. Nima qilaylik? Sherzod qotil, Sherzod bor o'zingni o'ldir. San qotilsan, san o'ldirgansan deb bu bo'yniga ertaga qo'l qo'yib bu o'zini o'ldirib yuborsa. Ha? O'zini o'ldirib yuborsa bu. Manga ish bo'ladi-da keyin Mana bu ham. o'zini o'ldirib yuborsa, keyin sizlar keyin javob berardi, biz ham javob berardik. Keyin biz ana o'lib o'tgan nima o'zini o'ldirganmi, kim o'ldirgan u kirib ketdi, orqasidan buni ham jo'natib yuborardik. Keyin biri yoniga quvib qo'yardik borib. Keyin o'tiraverardik keyin bo'qimizga qo'g'rilib. Hamma narsani oldin ochib turib, dokazatini qilib turib, keyin ani bo'yniga qo'yiladi-da, Koreya ham jinni emas-da. Che, doji 남자친구. 아이씨, Ma qani Sherzod? Qani yoningizdami? 가자 빨리. 지금 아, 한 명 오면. 에이, ey bola, cho'sh pastga. Qani qolganlar? Cho'sh. Ha, salom bermayapsan. Salam aleyküm. 안녕하세요. O'rayman deydi. Geldim görüştük ha. Uydami? Ha. Doğru mu? Ha? Ha, doğru gapirmaymi? Ha 빨리. 얘는 살려주는 애. 얘는 남자친구. 조사를 계속 하는 거 아니야? 그래. 얘는 사랑을 주는 남자. 얘는 살려주는 남자인데 얘가 죽였대. 얘는 얘가 이제 어떻게 죽였는지 얘기하지 이제 다시. 다시. 네, 사람들이 그렇게 영화를 찍었어, 우즈벡에서. Kecha sani o'sha qajani aytdiki, nomerni tashlab bersang ishonaman degdi, tashlab bermadim ammo. San ishdan haydaldi endi bola. Benim rosa nomer so'rab, men nomer qayerdan topaman desam, hop deyapti, gaplashamiz. Vizam, Bo'ldi, endi bu ham ishdan haydaldi buni ham. vizam cho'zmayman deyapti-da. Nelegalga chiqdi endi bu ham. Qizil bayroqda ushlaysan san ham endi. Sanga nima edi? San nima bording? Bu bola bormaganda necha kun qolibdi? Necha kun san endi ovoz chiqmay qolgandan keyin borardik, borilardi. Yo bo'lmasa militsiyaga telefon qilish kerak edi o'sha paytda. O'sha paytda ko'chada turgan holatlaringda militsiyaga shunaqa bo'lyapti, Politsiya deb chaqirish kerak edi. Birinchi o'rinda qiladigan ishlaring shu edi. Sizlar kirmasliklaring kerak edi. Nima tushunmadim. O'sha sizlarga shunaqa ovoz jo'natdiki, ovozini zapis qilganku mana bu. Ha? O'sha paytda bu menga shunaqa telefon keldi. Shubhali, shu uyga kiring, tezroq keling deganda kelar edi. Militsiya kelar edi. Unda endi unda o'zini olsa Politsiya, politsiya, chebal chum tilni bilmasang ham tavajjusayo deyish kerak edi. Ovoz endi unaqa. Yo'q, sizlarga telefon qilgan paytda Tushundim. O'sha narsani bilmaganu. Misol uchun uni o'zini osayotgan qanday? Endi ha endi baribir shunaqa bo'ldi. Ichib olgan holatida ham, agar ichib olgan bo'lsa, endi men ko'rmaganman. Sani meni ko'rsatganim yo'q, men belingni ko'rsatyapman. Men yerimni ko'rsataman mana. Vaqt keldi, o'tyapti. Вообще-ku. Qani Avazbek? Turibsizmi? Mana javob qilaman. Yot. Mana Yot ana. signal chaldim, mana. Eshitinglar mana. Signal chalaman, qarab turing mana. Ha, eshitdik. Va o'chir bilan bitta Koreyada o'chir bilan. Bu anaqa yo'q. Ana ikkinchi mashina ham chiqib ketyapti. Ha, yetadi hammaga. Hammaga yetadi. Chari 없어요, 여기 deyapti. Polisiya yo'q deydi mana u. Mana tog'a. Joy yo'q deyapti. 나는 아, 오빠. 이거 지금 빨리 들어가야 되는데 조사 시간이 그 지금 지나가고 있거든요. 지금 아니, 우리 중요한 조사거든. 아니, 중요한 조사도- 자살 때문에. 아니 자살이 빨리 들어가야 돼요. 여기 있는 사람들 다 급해 기다리면 어떻게 해요? 아니 그거는 지금 1시인데 빨리 들어가서 현장으로 나와서 조사하라 그러세요. 저희 못 들어보내요. 아니, 좀 주차할 데가 없는데 어떻게 보내요? 아 있잖아요. 이거는 4개가 지금 피었어요. 선생님들이 저 4개가 몇 다고요? 예, 빨리 좀 확인해 주세요. 아마 이걸 들어와라, 아마 나 샤가 이걸 들어와라. 이거. Meni sanadi ham yugurib. 형님 여기 차 나올 때 들어가세요. 여기밖에 안 비었습니다. Manga ham joy bo'lsa bo'ldi ish qilib. Topamiz. Kirib olavering. Qani qayerda turibsiz? Ha, hozir mana qora mashinada. Nechta joy bor ekan o'zi? 잊지 마세요. 잊지 마세요. Ya Alloh, ketdik. Chiqilib bizga ham joy bo'lsa bo'ldi. Ishdan tiqilaveradi. Mana shu joy borda, mana shu joy turibdi. Endi yotib olaveraymi, nima qilaylik endi bu safar? De to'sib tur. To'sma aka, qator tur. Ara. 저 나가잖아. O'sha qiz 지금 세 번째. Turma orqamga. Odam ko'rinmasin, nima borligi. Netimda tur. Baribir ochmaydi. Nu, mashina bitta chiqsa, bitta kirg'izadi bular. Borsanlar chiqib ketishga. Sanlar mashina yonib chiqsa, hozir bitta mashina kamayadi, keyin kiradi. Ana. Ana ko'ryapsizlarmi, yo'lda to'sib turibman. Bitta joy bor bular. Baribir ham joy bo'shasa kiriladi. Bitta chiqsa, bitta kirg'izadi. Ana ikkinchi mashina chiqyapti. O'zi bizga nima edikin-da, manga nima edikin? Hozir mana shunaqa qilib shuncha vaqtim. Men sizga aytgandim boshida, aralashmay opa desam aralashdingiz. Mana endi oxirigacha olib borasiz. So'zlar shunaqa oyog'imni tiqib yuraman. Mana yana bittasi chiqib ketyapti. Ikkita joy bor. 여기 자리가 3개 있는데 좀 열어주세요. 3개 있어, 3개. 여기 있다고 자리. 여기 자리 있다고요. 자리 있다고요, 여기. 두 군데. Melisalarni ham so'kib tashlayapsiz. 지금 2개 있어요, 2개. 다 먼저 가야 되는데 왜 자꾸 왜 와가지고 아주머니께서 일하세요? 제가요? 예. 제가 지금 돈욕을 해야 돼요, 들어가서. 아니 그런데 와가지고 제가 일하러 왔어요. 저 일, 일하러 왔어요, 지금. 저 시간이 너무 지나가니까 그러지. 아니 이분도 다 기다리시는데 뭐 아, 먼저 넣어주시면 안 돼요? 사정을 얘기해 주잖아요, 사정을. 하세요. 사건 사고 때문에 용의자래요. 수고하세요. E, 감사합니다. Melisalarni ham uradi bu opa. Ona o'tta joy bor. Ona o'tta. Opa, shu melisalar ham gapingizga kirar ekan a? Ha, aytganini qildiribman-da man. Qani? To'pladi deydi. Qani joy? Ona turibdi uni, Sultamat. Sultamatni oldiga borasiz. 네, 저 불쌍한 씨한테 뭐라 그래? 열심히 하려고. Siz 네가 하라잖아. Hozir qalaysiz? Sajaningiz qayda og'ridimi? Ha? Серьезный? Zo'r ish topib beraman o'zim, xudo xohlasa. Undan yaxshisini topamiz. Hammasi yaxshiligiga. Ko'ngil cho'ktirmang asosiysi. Bu mana shu so'ltamatligi uchun mana shu aybdor bo'lib turibdi-da hozir. Haligi Nimada bu? shustri bo'lsa ekan, haligaqa shustri bola bo'lsa, Endi da bu yer yaxshi bo'ladi, endi nima deysiz? Endi hozir nima Bechora qilaylik? uch taraf haydaldi. 저 일 잘렸어. 여기 올라고 여기 일 잘렸다고. 더워졌지. 어? 들어가서 더워졌지, 집에 들어가서. 이제 일 잘렸지, 지금. 예. 똥 밟았어, 똥 밟았어. Bismillahirrohmanirrohim. Deb bo'lar ekan, anaqa odamlar bilan ham ko'rishsa. Sizni olmayapman videoga aka. Yaxshimisiz? Kattaman. Katta bola bo'lib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz? Ketdik. Opa, shunday primoy efir kirib boraveramizmi? Primoy efir. O'chirib Alaykum assalom. turasiz. Bilmadimmi? Ha, bo'ldi, opa. Yo, eshik tagidan o'chir deydi baribir. Mana qaranglar, biz hozir Pyeongtaek Kyongchalsoyga keldik. Xullas kalom, bu yerda hozir mana bolalar bor, endi pastdan olay. Mana u ham bitta bola, mana. Bu ham bitta bola, to'g'rimi? Shu ikkalasi mana. Biz melisaxonaga olib keldik, endi yuzlarini ko'rsatmay. Xullas, mana Pyeongtaek Kyongchalsoy o'tgan safar mana shu turib gapirdim, to'g'rimi? Ana xotinga, ha? Bola oxirigacha yeting buni. Aybi bo'lsa qamating bu bolalarni deb men o'zim aytdim, to'g'rimi o'sha xotinga, to'g'rimi? Endiki go'yoki biz hozir yashiryapmiz ekan, qarang. Alloh kifoya qilsin shunaqangi bir fitna qilib, o'zini Yaxshilikda fantaziyasini haqiqat, yomonlikni men ko'tarmayman. Men. ha, o'zini fantaziyasini haqiqat qilib ko'tarib yurgan insonlarga Alloh kifoya qilsin. Biz qilgan mehnatimizga ikki dunyo rozi emasmiz, aytib qo'yaylik. Erim nima kirmayapti? Ertalab olib chiqing erim. Mana biz kirib ketyapmiz, xudo xohlasa, agar mana shu bolalar hozir natijasi chiqadi, kiramiz. Yana bir tergov bo'lar ekan. Tergovda agar nima bo'lsa, mana shu bolalarni shu yerga topshirib tashlab chiqib ketamiz. To'rtinchi Sog' bo'linglar, etajga duo qilinglar. Videoni saqlab qo'yaman. Xohlaganlaringni yozaveringlar kommentga. O'chirmang. O'chirmang. Avazga o'chirmang. Ha, shunday kiravering. Agar bu yerda ruxsat bermasa, o'chirasiz. O'chirmasdan kiryapman, opa, lekin. Ha, kiravering. Agar sizlarni tashlab ketaman. Melisagacha javob, ha, ona. Melisa o'chir degungacha javob ekan. Oy, Xullas, ertaga yoz jizda ham bo'lib ketmasin, shuning uchun hech mana nimani oxirgi joyga ko'rsatmasdan chiqaverasizlar. o'chiraman, chunki hozir Melisa Yo, aytlarni o'chirmay turing. videoga olish mumkin emas-da. O'chirmay Tushunyapsizlarmi? turing. To'g'ri tushunasizlar. Yo, o'chirmay turing, o'chir degan ovozini eshittirib keyin o'chiring. Ha, o'zi aytsinmi Melisa? 뭐 이렇게 많이 오셨어? 신랑. 아, 네, 아니. 안녕하세요. 다 들어오세요. Ana nimani aytguncha. 형, 여기서 전화 받으세요. 안녕하세요. 안녕하세요. 전화, 아, 쓰셔도 될 것 같아요. 끝.